Barchaga xayrli kech. Bugungi savdomiz tugadi do'stlarim. Bizni qo'llagan barchaga rahmat. Like ni ayamaysizlar degan umiddaman. 850 dan oshdik. Yaqinda nasib etsa 1000 ta bo'lamiz. Undan keyin 10000 ta bo'lamiz. Qiziquvchilarni yig'amiz, qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Video tarqalsa, guruhimizga qo'shilsa ko'pchilik soha to'g'risida yana kengroq bilimga va ko'nikmaga ega bo'ladi. Bu sohada yaxshigina iqtisod, moliyaviy erkinlik erishi mumkin, faqat birdaniga emas, sabr bilan, o'rganish bilan. Guruhga qo'shilinglar, biz davom etamiz. Bugun juda qiyin savdo bo'ldi. Men ko'rsataman sizlarga nima uchun qiyin bo'lganini. Xo'p, oxirgi videodan boshlaymiz. Tarixni ko'ramiz. Kecha 15 dolar çıkarılgan edi. Bunu uçuramız. Kurganlarindek 15 dolar turup tujoyda çıkarganman. Başka pul kiritganim yok. 10 dolar hisobda qolgandi hisob bo'yicha. Bugün o'sha 10 dolar 20 dolar bo'ldi. Plus 100% degani. Bunday paytda nima qilamiz? Bunday paytda chiqaramiz summani, do'stlar. Plus bo'ldimi? Yaxshigina bir summami? İltimos, ko'zlaringa 10 dollar kichkina ko'rinmasin. Bu 100% degan. Bu degani 100% deylik 100 dollar depozitlaring bor. Kechga borib, savdo oxirida 200 dollar qildilaring degan o'sha depozitni ko'tardilar shu depozit. Ko'tarish noto'g'ri tushuncha yoki ta'rif. Bu ishlab topdilaring shu narsani. Stavka qilib emas, eng qizig'i. Shuning uchun imkon boricha va qoidalarga amal qilgan holatda foydani qaytarish kerak vaqtida. Uni yana ko'paytiraman, yana ko'taraman, million qilaman. Yo'q. Orqaga qaytamiz. O'zingni bos dedi-ku. Demak, birinchi kelinglar pulni qaytaraylik. Webmoneyga qaytaramiz. Webmoneyga qaytaramiz, 10 dollar qaytaraylik. Yetadi hozircha. Bostim. Men kecha ovozini ko'rsatgandim, balki bugun ham ovozi eshitdilar. Eshitgan bo'lsalaring 10 dollar webmoneyga qayt. Davom etamiz. Balansda 10 dollar qoldi. Savdoga qaytamiz va bugungi bitimlarni ko'rsatmoqchiman sizlarga. Qanday qiyin bo'lganini, nechta bitim ochganimni, 10 dollarni 20 qilish uchun. Xo'p. Bitimlar yopilganlar. Xo'p. Tarixga kiramiz, obshey. Tarixga kiramiz. Bugun 2-avgust ko'rgan bo'lsalaring. Xo'p, mana bu yerda ham 2-avgust bor. Mana shu shablonda adashmasam 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ta. 10 ta bitimlar tarixi bor. Bitta mana shunda. Endi 10 talikdan menimcha yana 2 ta 3 ta bo'lishi kerak. Bugun 2-chini hisobga olaylik. Qaraylar, 20 ta bitim. 20 ta bitim hali u hammasi emas menimcha. Xo'p, nechta bitim ochdim men? 30 tadan ko'proq. Ko'ramiz nechta ochganini. Obshi. 40 tadan ko'proq. 50 tadan ko'proq. Xo'p, davom etamiz. Tushunmadim. Rostdan ham 60 tadan ko'proqmi? O, ana, ko'rib turasiz. 1 2 3 4 5. 5 bo'lsa 65 ta bitim ochildi bugun. Juda ham qiyin bo'ldi bozor. Ya'ni 10 dollarni topish juda qiyin bo'ldi. Ya'ni yo'qotmasdan turib 10 dollarni 20 dollar qilish qiyin. Haqiqatan qiyin. Oldingi videolarda ham aytganman, osonlikcha bo'lmaydi. Ba'zi qiyin, ba'zi oson. 10 dollar ketib qolishi ham mumkin. Bu ham tabiiy holat. Shuning uchun tradingda ishlab turgan paytda hamma narsaga tayyor bo'lish kerak. Minusiga ham, plusiga ham. Va shu narsani esda saqlanglar. Minus bo'lish tradingda tabiiy holat. Hech kim hech qachon 10 yillik, 20 yillik trader bo'ladimi? Kim bo'ladi? Faqat plusga ishlab summani ko'paytirgan emas shu paytgacha yoki daromad qilgan emas.
Qachondir mana shu 10 dollar menda ham minusga kirishi mumkin. Bugun men uchun bozor juda ham qiyin keldi. Shunga qaramasdan 10 dollarni 20 dollarga ko'tarib, sizlar bilan birgalikda foydani WebMoney'ga qaytardik. Ertaga davom etamiz. Shu joygacha biz bilan kelganlar uchun rahmat. Bizni qo'llab-quvvatlanglar. Like videoni tarqalishiga yordam beradi. Yaxshi tomoninglar.